Bu urushda jarohatlangan odamlarga tez yordam ko'rsatish uchun dorilar va jihozlar 50 odamga mo'ljallangan. Ularning tarkibida antibiotiklar, ignalar va hokazolar bor. Bu dori-darmonlar front chizig'iga yaqin kasalxonalarga qanchalik zarur endi? Kasalxonalar juda katta bosim ostida qolgan. Shuning uchun ular bu yordamga o'ta muhtoj. Xavfsizlik tufayli ko'p tibbiy xodimlar kasalxonalarni tark etishgan. Kasalxonalar ham o'qqa tutilyapti va yordam kelishi yo'llari kesib qo'yilgan. Shunday ekan, xodimlar oz, dorilar oz, lekin ularga talab oshib boryapti. Demand from the patients. Kasalxonalar ham hujumga olinyaptimi? The hospitals are coming under attack and this is something completely Ha, kasalxonalar ham hujumga olinyapti va bu butkul nomaqbul holat. Kecha Svetlodarskdagi kasalxonaga bomba kelib tushdi va bir tibbiy xodim halok bo'ldi. Kasalxonadagi barcha bemorlar keyin Artyomovskdagi mana shu kasalxonaga ko'chirildi. Ya'ni odamlar uchun o'ta zarur bo'lgan kasalxona ishdan chiqdi. Bu insonparvarlik yordami yetkazilishiga qanday ta'sir qilyapti? Actually, the problem that this creates for us is access. We cannot reach the places Eng katta muammo bu yordamni yetkazib berish. Front chizig'iga ikki tarafdan ham kira olmayapmiz. Har kuni bu hudud bombardimon qilinadi. Shunday ekan, qayerga borish yoki qayerda xavfsiz bo'lishimizni bila olmayapmiz. Bu joylardagi odamlarning xavfsizligidan juda xavotirdamiz, chunki ular qamalda qolishyapti. Mana bu yerda esa ko'rpa to'shaklarni ham ko'ryapmiz. Bu to'shaklar mamlakat ichida uyidan qochishga majbur bo'lgan odamlar uchun mo'ljallangan. 1 millionga yaqin odam uylaridan qochishga majbur bo'lishgan. Ukrainada harorat 0 dan juda pastga tushib ketyapti. Shunday ekan, hech bo'lmasa qochqinlarni issiq ushlashga urinyapmiz. So it's very needed to be at least warm.